hamma hammaga assalomu alaykum azizlar welcome to my channel kanalimga xush kelibsiz va bugungi darsimizda biz sizlar bilan o'ta iqtidorlilar uchun ingliz tili noldan video darsliklarining 5 darsini o'tamiz bugungi video darsligimning nomi greetings, ya'ni salomlashish A, bilaman-ku, deb chiqib ketishga shoshilmang balki videoni oxirigacha tomosha qiling chunki bu video darslik nafaqat ingliz tilini endi o'rganishni boshlaganlar balki uje o'rganib bo'lganlar uchun ham foydali bo'lishiga aminman azizlar demak ingliz tilida umuman salomlashganimizda biz uh, odatiy o'sha kitoblarimiz o'rgatadigan uh, oddiy so'zlar ya'ni good morning good afternoon good day good evening good night so'zlarini ishlatib salomlashishimiz mumkin ya'ni bu kun qismiga bog'liq ertalab bo'ladigan bo'lsa good morning kunduzi bo'ladigan bo'lsa good day yoki good afternoon kechki payt good evening kechqurun good night so'zlarini ishlatib salomlashishimiz mumkin azizlar yoki doimgidek hello hi so'zlarini ham ishlatib salomlashishimiz mumkin lekin bugungi videoyim bu haqda emas azizlar chunki bularni barcha biladi bugun biz sizlar bilan natives ya'ni inglizlar amerikanslar avstraliyaliklar kanadaliklar salomlashishda ishlatadigan so'zlarni ko'rib chiqamiz hello yoki hi so'zlarini bizga salom deb aytishni o'rgatadi to'g'rimi lekin hozirgi kunda zamon shu qadar rivojlanib ketyaptiki ingliz tilida salomlashish ko'proq do'stonalashib ya'ni more casual deymiz ingliz tilida do'stonalashib ketyapti va helloni biz ko'pincha rasmiy yerlarda ishlatishga odatlanyapmiz azizlar Hi yoki hey so'zlarini esa inglizlar doimiy kunda do'stlariga ham hattoki ishxonadagi xo'jayiniga ham ishlatadi umuman olganda mana shu kitoblarimiz o'rgatgan hello hi so'zlari uh, bizda hozirgi kunda ya'ni ayniqsa hello so'zi o'ta mm, rasmiy bo'lib ketyapti mana shu hi hello va hokazo so'zlarni o'rganar ekanmiz ularni uch guruhga bo'lib olganimiz yaxshi ya'ni ikki mm. uh, bunda masalan uh, formal ya'ni rasmiy yerlarda aytiladigani va informal norasmiy ya'ni uh, ko'proq casual, ya'ni do'stona bo'ladigan uh, so'zlarni uh, olishimiz mumkin ya'ni ikki guruhga ajratgan holda ishlatsak bo'ladi azizlar misol uchun siz o'ta rasmiy joyda bo'ladigan bo'lsangiz u yerda siz mana shu uh, kunga qarab ya'ni ertalab kechqurun qachonligiga qa qa qarab uh, good morning evening, afternoon, va hokazoni ishlatishingiz mumkin va hello Hello. helloni ishlatishingiz mumkin uni informal ya'ni casual, ya'ni doimiy hayotda do'stlari uchun yaqinlari uchun umuman olganda ishlatishmaydi ya'ni ishlatsa bo'ladi lekin bu odatiy emas uni o'rniga hay yoki heyni ishlatsak bo'ladi bundan tashqari more casual, ya'ni do'stonaroqда rasmiy bo'lmagan holatlarda biz whatsap whatsap hey what's up? whatsapni ishlatsak bo'ladi azizlar ya'ni a, siz rasmiy shaklda hello how are you desangiz casual shaklda esa hey whats up deshingiz mumkin lekin mana shu whatsappga javob berish unchalik muhim emas ya'ni shart emas demoqchiman ya'ni misol uchun sizga whatsapp deyishsa siz hey deb qo'yishingiz mumkin yoki sizga hey deysa, siz What's deyisa, lekin, whatsapp deyishingiz mumkin lekin WhatsAppning yana bir boshqa ma'nosi bor ya'ni WhatsAppni biz nima bo'ldi nima bo'ldi degan ma'noda ham ishlatsak bo'ladi shunda masalan deylik uh, kimnidir do'stingizni ko'rib qoldingiz WhatsApp desangiz u sizga um, i'm good, well very well thanks, um, nothing much deb javob berishi mumkin yoki masalan deylik um, do'stingizni ko'rib qoldingiz va u xafa shunda siz nima bo'ldi deb so'ramoqchi bo'lsangiz WhatsApp hey whats up desangiz u uh, masalan deylik well uh, i abi tired biroz charchaganman um, im abi ill biroz kasalman mazam yo'q uh, yoki I've seen better days, ya'ni bundan ham yaxshiroq kunlar bo'lgan kabi Mm, javoblarni berishi mumkin xuddi uh, shunday holatda ya'ni kimnidir xafa holatda ko'rganingizda whatsappni o'rniga ya'ni nima bo'ldi qalaysan tuzukmisan demoqchi bo'lganingizda what's the matter what's the matter desangiz ham bo'ladi shunda bu inson ya'ni haqiqatdan mm, ahvoli yomon bo'lsa xafa bo'lsa qandaydir bir e, yomon holat yuz bergan bo'lsa u quyidagi so'zlar orqali javob berishi mumkin misol uchun gapini well dan ham boshlasa bo'ladi yoki not great, not that great not doing well I've been better i've seen better days desa ham bo'ladi salomlashayotganda umumiy holatda biz ni ishlatishimiz mumkin ya'ni eng ko'p ishlatiladigan salom so'zlardan bu ingliz tilida hay hay uni siz ishxonada boshlig'ingizga ham ayta olasiz ko'chadagi do'stingizga ham ayta olasiz yoki umuman tanimagan odamingizga ham ayta olasiz lekin uh, ko'proq more casual holatlarda biz quyidagi so'zlarni ishlatishimiz gaplarni ishlatishimiz mumkin Hi. Hey! How are you? How's it going? How are you doing? What's up? What's new? You okay? You alright? Are you alright? Ibora lafne mumkun? You alright? You alright? bu ıı, britan ingliz tilida ya'ni british englishda odatiy de holat ya'ni masalan ular sizga your right desa qalaysan yaxshimisan Tuzumisan?" degani bo'ladi lekin siz buni aqshda ishlatadigan bo'lsangiz bunda u insonga nimadir bo'lgan bo'ladi u xafa ko'rinishda işte bo'ladi shunda siz "Tuzumisan? yaxshimisan degan bo'lasiz azizlar yana bir tafovutga e'tibor qiling masalan britaniyada siz uh, uh, you ar right desangiz qalaysan degani bo'lsa uh, youar right deganingiz uh, amerikada de, uh, tuzukmisan yaxshimisan nima bo'ldi degani bo'lsa avstraliyada de, how are you going desangiz qalaysan degani bo'lar ekan boya yuqorida ko'rib chiqdik how are you doing degan jumla bor edi ya'ni qalaysan deyish uchun yoki how is it going degan jumla ham bor edi lekin avstraliyaliklar bu ikkalasini birlashtirib how are you going qalaysan deb so'rashar ya'ni so'rashishar ekan azizlar juda ham qiziqar ayni til lekin bir biridan farq qiladi agar siz what are you up to today desangiz bugun nimalar qilasan bugun qalaysan nima gaplar degan uh, ma'nodagi gapni so'rashingiz mumkin bo'lar ekan uh, yuqoridagi jumlalarda ya'ni masalan deylik uh, how are you How is it going? What's up? da javob berish unchalik shart bo'lmasa ya'ni bunga hey deb ham javob berish mumkin bo'lsa wha are you up to today jumlasida albatta well i'm going to see my friends today i'm going to a new course today va hokazo ya'ni javob berish ya'ni nima qilmoqchi ekanligimizni aytish lozim bo'lar ekan azizlar keling endi hey Hi, what's up how are you how are you going how is it going how are you doing so'roqlariga ya'ni salomlashish so'roqlariga qanday javob berish kerakligini ko'rib chiqamiz demak bularga biz good thanks i'm good thanks doing well i'm awesome. i'm great I'm well doing wonderful fantastic good you i'm pretty good kabi javob berishimiz mumkin azizlar va agar sizdan how are you what's up, how how are you doing, how is it going deb so'rashsa so so deb javob bermang ular bunday deyishmaydi va yana I'm fine deb ham javob bermang nimaga chunki uh, iam fine bu um, ahvolim yaxshiemas ya'ni bo'ladi chidasa uh, bo'ladi degani va ular odatda bunday javob berishmaydi ya'ni i'm um, fine how are youga javob berilmaydi okay misol uchun do'stlaringiz bilan o'tiribsiz va sizga ichimlik taklif qilishdi va sizda bor yoki ichkingiz kelmayapti shunda masalan i'm fine i'm fine ya'ni bo'ldi ichmayman degan ma'noda yo'q olmayman degan ma'noda ishlatishingiz mumkin lekin i'm fine fineni how are you ga ishlatmang chunki i'm fine ya'ni ahvolim yaxshi emas degan ma'noga ko'proq yaqin bo'ladi xo'sh yana qanday javob bersak bo'ladi misol uchun Uh, hey what's up nothing much what's up with you desak ham bo'ladi azizlar va u bu kimni o'sha xafa ko'rganimizda uh, nima bo'ldi nima muammo ya'ni tinchlikmi deb so'ramoqchi bo'lganimizda what's your problem deb so'rash mumkin emas Okay? bunda uh, sani muammoing nima nima xohlaysan degan ma'no kelib chiqadi shunda uh, ular sizni noto'g'ri tushunib qolishi mumkin shuning uchun kimdir xafa ko'rsangiz tashvishli ko'rsangiz what's your problem deb aytmang what's the matter what's up deb ishlatishingiz mumkin albatta biz bilan ko'rishganda biz holatimizdan kelib chiqqan holda javob beramiz azizlar shuning uchun mana shu so'zlarni yodlab olsangiz ma'nolarini yaxshilab tushunib olsangiz siz bilan salomlashganda ularni o'sha holatingizdan kelib chiqib javob beraverasiz azizlar ana endi siz men bilan ko'rishib ko'ringchi izohlarda qaysi birini afzal ko'rganingizni va sizga aynan qaysi biri ko'proq yoqqanligini yozishingizni kutib qolaman keyingi darsimizda ko'rishguncha omon om, bo'ling Goodbye!